Assalomu alaykum qadrdonlar. Navbatdagi mashqamiz Damas. Damasni xudo xolasa boshlaymiz. Chiroylab ko'rib turgan edik. Chaqay tuqayib ketgan anaqa mana shishgan. Chaqa bo'lgan anaqa mana terilgan pajarani boshqa shunaqa ishlar bor. Mana shpugilib kelgan, yo'rilib ketgan. Ko'rib turgan edik. Buni yaqinroq olsa hammasi ko'rinadi-da. Uzoqdan qarasangiz hech nima ko'rinmaydi. Zo'r ekan, bitta ikkita joy kraska ko'chgan ekan-da deydi. Yo'q, buni oldiga kelsangiz bilinadi. Shpugilib yo'rilyapti, sinib. Mana. Uni qara. Ko'rdingizmi mana? Bu okean shu o'zimizdan olib kelganlar. Uzoqdan shuni rasmni tashlaganlar, mana aka mana shu ishlaydiganlar. Uzoqdan qarasangiz chiroyli turaveradi-da. Lekin buni oldiga borsangiz o'zi bunaqa ishlar ko'payadi. Qadrdonlar, menga video jo'natganni yaqinroqdan olib video tashlasanglar. O'zi-ku живой ko'rib gaplashgan 1000 marta yaxshi. Shunaqa ishlar bor, mana ko'rib turinglar. Xudo xolasa mayli endi. Olib keldilar akamiz. Internetdan ko'rib ixlos qilib, chiroylab, yaltiratib, qadrovkalargacha qilib beramiz-da. Qo'ldan kelgancha maksimal chiroyli qilib odam xursand bo'ladigan qilib. Bu taraflari bir yaxshi, to'g'ri. Bu taraflari har holda yaxshi, chem u tarafga nisbatan. Lekin bag'da ham ish bor. Yo'q emas, mana qanday. Joylar, mana qanday joylar, shunaqa. Ish yo'q emas, bor. Nu kraska qilib podrovka qilsak zo'r bo'lsa kerak. Maydon jibir-jibir ketgan ekan uni kraskalar. Men o'zi rixtovka qilingan. Ham yemish bilan ustab tikislayveramiz. Bag'i ham o'sha jibir-jibir bo'lgan kraska. Jibir-jibir bo'lish kraska yaxshi qurmaganligida. Shunaqa gaplar. Bamper oldi orqa almashtiramiz dedilar egalari. Pol ustini asfalt qilib sepib ranglarni bir xilda qilib, chaqa-chuqalarni yo'qotib, hammasini sko'chlab, gazetda o'rab turib sepib ta'lab, xudo xolasa. Kuzatib boringlar qadrdonlar. Kimga shunaqa ishlar kerak, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Aytganimda Damasmi, Jigulimi farqi yo'q. Har qanday mashina chiroylab qilib chiqarib beramiz inshaalloh. Kuzatib boringlar qadrdonlar. Damazimiz ham xudo xolasa ozgina qoldi. Kraska sepamiz. Buni topga ustab chiqdim endi. Ko'ramizda. Buni topga ishqalab sepamiz. Indan keyin kraska bo'la. Endi bu ham ixcham, budjetli, tez va qulay tarzda ishlangan. To'g'risi, nima bo'ladi? Shunaqa. Unja qurib zo'r qilgani egalari pullari ana qila olmadilar. O'shanga cho'ntaga qarab ish qilamiz-ku biz ham men klientlarga murosa qilib oson emas baribir. Shunaqa gaplar qadrdonlar. Qadrdonlar, xudo xolasa kraskaga harakat tayyor bo'ldi. Bu kishimni ekstranni budjetni bo'lganligi sababli o'z buni guntobga qilinmaydi, promo kraska sepiladi. Kraskalarki tozasidan yaxshisidan sepiladi to'g'risi. Do'sti guntobga qilinmaydi shu. Shunaqa. Xudo xolasa mana nihoyat yastirimiz bo'ldi. Güzel.
yig'ib degan oldi bamper qo'yib bamper yanglab kelgan abisov yangi shuni qo'yib shunlar tayyorlayotgan qilib beramiz yengil zo'r bo'ladi. Yaxshi. Assalomu alaykum qadrdonlar. Mana navbatdagi damazimiz ham ozon qulay sifatli tezgina qilib chiqdik mana. Chiroyli bo'ldi lekin. Yaltirashlar ham mana bor ko'rib turgan edik. Çok go'zal. Yengil palirovkalargacha qilib bildik. Kamchiliklar, kamomatlar bor. Aytdim-ku. Ozon qulay sifatli. Hamma narsa o'z narxiga qarab. Endi ba'zi birlar qo'rsa bo'laveradi. Ortiqcha mehnat ketadi birinchidan. Vaqt ketadi, ikkinchidan material ketadi. Materialni bekorga bermaydi. Arzon emas. Materiallar ham ancha-muncha qimmat. To'g'risi gap, o'zaro material ishlatdim, qurimay qoldi kraskalar. Yaxshi effekt bermaydi arzon material. Sen qimmat material, yaxshi materiallarni ishlatilgan. Xudo xolasa yuvib maza qilib minib yuraveradi egalari inshaalloh. Kimga shunaqa ishlik keramsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xudo xolasa mana Damas bormi? Boshqa mashinami? Hammasini qilamiz xudo xolasa. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Kimga shunaqa ishlik kerak bo'lsa, har xil holatda kelishilgan holatda chiroylab qilib chiqazib beramiz. Inshaalloh. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kelasi videolarda ko'rishguncha qadrdonlar.